Ben şuna sana uzun sorayım ha, lakin bir işe mecburman da ne mi artırıp geldiyiz mesela? Lakin ben şuna sana yana bir bor uzun uçu anglab ettim. Allah bergen rızk peşenimde bitti iken. Yaşayın, bütün olama yakışı iken. İlgara, soğukçilik geçirken de hayalini sorardı. Onu ermeye borgen miydim? Ne? Şimdi ermeye bir ay. Hiç ne sorgen mi yaptı? Ana şimdi kelin tostu gebleşirdi ya. Maile maile kanım. İş göz kötü oldu ki. Uycay. Uycay bu içe. O şen için 39 yaşki kırıp oturupsun mu? Uycay fakat muamması buldum. İyi onasıdan kalgen onasının miros bu. İtaj bu. Ne o itajdan bir adı hak, ne büyürden. Trik canını öldürmek istedi bunlar. Bildiniz mi? Dostun. Edeştir vermeyim ben. Ona izi avladı hiç kazan sizge düşmanlık mıydı? Assalomu alaykum. Yaxshilik va yaxshi so'z inson qalbini va ko'nglini qanchalik nurlantirib, unga quvvat bersa, yomonlik shu qadar ko'ngilni xiralashtirar ekan va albatta qalbni cho'ktirar ekan. Bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizning barcha-barchasi biz aminmizki, faqat yaxshi insonlar va yaxshi so'z bilan va albatta yaxshilik bilan bizni kutyapsiz. İlohim, hamma yaxshi niyatlar bilan niyatiga yetsin deb dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Har galgidek dasturimizni boshlashdan oldin hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek Beleta tekstil mahsulotlariga va albatta Validam liboslar do'koniga yu, bugungi ko'rinish imej uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodlarimizni chaqirishni boshlaymiz. Marhamat, keling. Begzodjon Oxunjonov 30 yoshda Toshkent viloyati Chirchiq shahridan uylanmagan hozirgi kunda zavodda konstruktor bo'lib faoliyat yuritadi. Sabrning avvali achchiq, oxiri esa shirin degan so'zlarni hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak ayoli to'g'ri so'z, oilasida yaxshi tarbiya ko'rgan, ota-onasini hurmat qiladigan, iymonli inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Begzodjon, Toshkent viloyatini? Toshkent viloyatini Chirchiq shahridanman. Chirchiqdanmisiz? Chirchiqdan. 30 yoshgacha nima ishlar qilyapsiz? Zavodda nima ishlar qilasiz? Zavodda, Chirchiq transformator zavodida zagotovchik bo'lib ishladim. Undan oldin chet elga chiqib ishlab ham keldim. Turkiyada bo'ldim. Chet el deganda qayerda? Turkiya, Rossiyada bo'ldim. Turkiya, Rossiyada. Turkiyada til o'rganib İşledim dükkanlarda, mehmonxonada, tekstilde, Rossiyada, skladda işledim. Aha, Türkiye'de til o'rganib yana işlediniz ama? İşledim, ha. Hozir endi ingliz tilini bilasiz, turk tilini bilasizmi? İngiliz tiliga endi qatnashib, endi harakat qilyapman, turk tilini bilaman. Turk tilini bilasiz? Turk tilini bilaman. Aha. Shu o'qish bilan bo'lib, ish bilan bo'lib, bu tilni kirib oldingda, ha? Orada vaqt ham o'tdi, ha. O'zimiz ham qarab yurdik. Bularni ham demadingmi orasida? O'zimiz ham qarab yurdik. Surishtirib. Xo'p, nima bo'ldi? Qo'shni, mahalla, qarindosh urug'. Endi hammada tabiat har xil ekanda, misol. Tabiatimiz to'g'ri kelmay qoldi, misol, xarakterlar deydi. Eng muhimi, men o'zim fikrim, dunyo qarash. O'tga kelishga kim maslahat berdi? Men o'zim niyat qilib qo'ydim, oldindan bir niyatim bor edi. Niyat qilganingizga qancha bo'ldi? Taxminan. Bir yilcha bo'lib qoldi, bir yilcha. Bir yil niyat qilib amalga oshirish. Yashash sharoit qanaqa uyda, kimlar yashaydi? Ikkita opacham bor, ota-onam bor, ikkita opacham turmushga chiqib ketishgan. Uyda qolsiz qoldingiz. Uchastkadami, domdan? Uchastkada. 10 sota uchastka. Demak, hovlida sen, ota-onam bor. Ota-onam. Begzodjon, o'zi shu Turkiya borishdan oldin yoki Rossiyaga borishdan oldin qandaydir o'zingizda maqsadli bo'lganmi, boshqa o'qishgami? Albatta bo'lgan. O'zingizni boshqacha oyoqqa turg'izishga masalan. O'sha maqsadlarni mana bu yoqda bo'lib kelib, ishlab kelib, mana hozirda o'zimizni O'zbekistonda o'sha maqsadlarni amalga oshirish. Yerga ketib qolish niyatingiz yo'q? Yo'q, niyatim yo'q. Xo'p, mayli. Hamma narsasini solishtirib ko'rdim. Pul birligini, ishimi, vaqtini, soatini, ularni tilini. Shu dunyo qarashingiz ancha keng bo'ldi. Yaxshi, tushunchangiz keng bo'ldi. Shunaqa. Ko'rinib turibdi, ko'rinib turibdi. Yo, hali o'ydigilar. Ota-onalar bor-ku, bitta o'g'ilsan-ku. Bitta o'g'ilman. Shu ketayotganingda borma bolam, o'sha yerda topganingni bu yerda ham topasan, nima qilasan biz. Ota-onam. Yoshimiz katta, sen ketayotsan. Ota-onam ishonib yuborganlari, u yerda qarim opalarim bor edi, qarindoshlar ham bor edi-da. Shunga ishonib, turk tilini ham tez o'rgashtirib ketasan, shirkatlar bilan ishlaymiz. Borgandan keyin sharoit sal o'rgangandan keyin, hamma odam yaxshi sharoitda yashab, ishlashni xohlaydi, misol uchun. To'g'ri, Begzodjon.
chetelga ketganlarga nima orttirib kelibdi deydi-da To'xtamurod aka. Albatta. Hozir shunga olib kelyapti. Nima orttirib kelibdi deydi. Albatta. Yoki o'sha har yerni qilma orzu, har yerda bir tosh taroz deganday narsami? Mana shu narsani uzr so'rayman, lekin berishga majburman-da. Nima orttirib keldingiz masalan? Hech narsa bo'lmadi, shu o'zimizni O'zbekistondagi olgan bir ikkita qarzlarim bordi, shuni to'ladim. Oradan. A, qarzlar nimaga bo'lgan? Uy remontiga. Nimaga qarzli bo'lgan yoshgina yigitda? Endi qarz bo'lgani shu biletga. Ha. Yo'l kerak. Yo'l kerak, biletga. O'zingiz o'g'ilsiz? Bitta o'g'ilman-a. Hech kimga ota-onamga og'irligim tushmadi, o'zim sekin eplab. Yashang, tamomlama yaxshi ekan. Barakalla. Men Bekzodjonni ota-onasini bitta tomonlama juda ham bir qilayotgan ishlarini hozir chin ma'noda hammaga elingan bo'lardim, to'g'ri ish qilishgan. Ba'zi farzandlarni parashutsiz ham tashab turishni o'rganish kerak ekanda, o'sha paronchiqday qanotlarni chiqazishni To'xtamurod aka qo'nayotgan joyda zaxga tushyaptimi, choqqa tushyaptimi, qayerga qo'nayapti bola, farqi yo'q. Muhimi bolani o'sha qo'nishga o'rgatish, tushundingiz-a bu ramziy ma'noda. Mustaqil yashashga o'rgatish. Yeplab ketishlik. Ha, yashang. Chunki bolani dunyo qarashi o'zgaradi azizlar. Nima dunyo qarashingiz o'zgardi, Bekzodjon? Birinchi o'rinda insonning qadri. Yashang. Insonning qadri mehr muhabbati. Bu 5 kunlik dunyoda hamma bir-biriga g'animat, hamma bir-biriga o'sha qadri, insonning qadri, ayniqsa shu ota-onani. Qadri. Men uni bilib turib ketuvdim. Bekzodjon, siz u narsani ko'ribsiz hayotda 30 ga kirishingiz arafasida. Lekin o'tasamcha kichkina yosh emas-da juda. Albatta, albatta. Juda katta emas-da. Yo'q, kattaligi katta emas, no lekin juda ham yosh emas. Shu 30 ga kirguncha siz o'zingizga hech bir qiz uchratmadingizmi o'zingiz uchun? Shundoq, chiroyli savol bo'ldi, chiroyli savol bo'ldilar mana. Turkiyada bo'lsalar, Rossiyada, O'zbekistonda. Chiroyli savol berdingiz, o'rinli. O'zimni dunyo qarashimga, tabiatimga munosib chiqmadi-da muhabbat qilmadi. Odam o'zining tabiati bo'ladi-ku. Avrasiga mos, xarakteriga mos. Chiqib birikta takliflar qo'ysam, endi ko'pchilik bo'lmadi. Qizlarni ham orzu havasi bor, bilaman, orzu havasi bor. Hamma ham sharoiti bor-da, o'ziga yarasha sharoitiga qarab. Necha yil bo'ldi borganing, necha yil bo'ldi yurda? Rossiyada, Turkiyada. 6 oy, 1 yil 6 oy Turkiyada bo'ldim. Shunga bitta narsa miyamga kelib qoldi-da. Nima? Azizlar, falsafalari doktori To'xtamurod Azizovdan maxsus hozir dasturimizdagi taklif. Xo'sh. Ilgari sovchilikka kelganda ayollar so'rardi. O'li armiyaga borganmidi? Ha. Armiyaga borgan. 2 yil armiya edi, 3 yil armiya edi. Ha. O'sha armiyaga borgan bolalar 2 yil armiyada aqli xushini yig'ib, inson qadri degani buni qadriga yetib, ota-onani qadriga yetib, qarindosh urug'ini qadriga yetib, sog'inib keladi-da, mana endi zo'r odam bo'lib keldi deganini ko'rgan biz ko'zimiz bilan. Endi armiya bir oy. Nima o'rganding? Hech narsa o'rganmayapti. Qorim to'yg'i deb kelyapti. Odamlarchilik o'rganadi. Bir oyda, ya'ni bir oyda haftasiga bo'lsa 6 marta borib kelishadi o'zigilar. Ochoq ovqat bilan. Bo'ldi. To'g'ri. Rossiyada xizmat qilmayapti, Sochida xizmat qilmayapti. Namangan, Buxoro. Namangan, Buxoro, Toshkent. Morflotda aytmaysizmi 3 yilga Morflotda xizmat qilgan yigit. Qoch to'g'ilib ketib yurardi. Ana ular qadriga yetadi ham bo'lganida. To'g'ri. So'raganimki, shu odamgarchilikni o'rganish Musafir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan degan gap bor. Ey, yashang, To'xtamurod aka. Ana. Aytdim-da. Mayli. Yo, juda zo'r gap bo'ldi. Men aytdim-ku, sizni falsafalar doktori deb bejizga aytmaymiz. Shunaqa, shunaqa. Lekin Bekzodjon, bular hammasi yaxshida, hammasi zo'r, lekin o'sha sizni o'zingizni fikringiz nima endi? Keling, bu sizga oxirgi savol. Mana kamera qarshida sizdagi bir hayot yo'lini aytaylikki, yoki bir o'sha hayotga qo'yadigan talablarini bir u yoqqa bu yoqqa qila olmayotgan, nima qilsam ekan To'xtamurod aka, Ranoppa, bugun chet elga ketsam ekan, sizga o'xshab Rossiya ketsam ekan, Turkiya yoki Amerika ketsam ekan deganlar ko'p. Nima deysiz? Albatta, insonning o'zini avvalambor o'zini qo'lida va o'zini bilimida. Ha, to'g'ri. Avvalambor inson astoydil mehnat qilib, agar ishlasa, haqiqatan ham ishiga ishonib bo'lishi mumkin. Haqiqatan inson qo'pol qilib aytiladi, qanday mol-u davlat yig'ishi mumkin o'ziga, misol kelajakda nimadir qilaman, karyera qilaman deyishi mumkin.
Lekin ben şu narsani yana bir bor o'zim uchun anglab yetdim. Alloh bergan rizq peshanamda bitta ekan. Ana. Uni men xud Amerikaga borib ishlaymanmi? Ha, yasha bolam. Boshqa davlatda bo'lamanmi? O'zbekistonda manmi? Rizqim bitta peshanamga yozilgan. Terib, mehnat qilib yuraman. Yashang o'g'lim. Ana, To'xtamurod aka. Yaxshi gap bo'ldi. Bundan ortig'i o'zimizdan ekan. Kerak emas-da. Ana endi kelin to'g'ri gaplashdik-ku. Mayli, mayli, qani. Ishga o'tib ketib qoldi bu yer. Yo, juda qattiq imtihon qilib yubordik, To'xtamurod aka. Yaxshi, birinchi o'zi ishon bo'lish kerak-da, albatta, siz. Nima, Bekzodjon, bugun nima? Nimaga kelganini eslatib qo'ydim xolat. Yo, yo. Zavod ishlayman. Zavodda. Nima ish qilasiz zavodda? O'zim sexda ishlardim. Endi yanada o'qib o'rganib, o'zim ustimda ishlab, malakamni oshirib, hujjatlarimni yana qaytadan topshirib, konstruktor bo'lib ishlayman. Ha, texnolog konstruktor bo'lib ishlayman. Bekzodjon, qanday insonni Xudodan so'rab keldingiz? Marhamat. Ey muhova, tashqi go'zalligi mayli endi baribir ayol kishi, qiz bola o'ziga qarab yurish kerak, albatta, o'zini jufti uchun, o'zini halol uchun. Birinchidan endi iymonli Diyonatli, to'g'ri so'z, insofli. Yashang. Mana shu to'rtta narsa. Iymonli, diyonatli, insofli va to'g'ri so'z. To'g'ri so'z juda yaxshi. Iymonli, diyonatli, to'g'ri so'z va insofli. Ha, endi iymoni bor odam insof bo'ladi-da. Xo'p azizlar, demak, bugungi dasturimizdan ham iymonli, ham diyonatli, to'g'ri so'zli va insofli qizni qidirib kelgan Bekzod Oxunjonov bugun 30 yoshdalar, Toshkent viloyatining Chirchiq tumanidan kelganlar, o'ylanmaganlar. Ayni damda, demak, Turkiyada, Rossiyada o'zini ustida ishlab, bugungi kunda zavodda ishchi emas, balki konstruktor bo'lib, injener konstruktor bo'lib ishlayotgan, demak, Bekzodjonga bugun qaraylikchi qanday qizlar nasib qilar ekan. Xo'sh, bo'lmasam kelikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Gulbahor Ismoilova 39 yoshda Samarqand viloyatida dunyoga kelgan. Turmushga chiqmagan, hozirgi kunda do'konda sotuvchi bo'lib ishlaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i tayin kasbi bor, oilasini moddiy tomonlama ta'minlay oladigan, ayolini tushunadigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Gulbahorxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Salom. Qattan keldingiz. Baxti uchun, taqdiri uchun va oilasining majoralarini tugatish uchun keldik. Yashang xolajonim. Men 64 yoshda. Ehe. Bular meni qo'limga tushdi, uchratib qoldim. Ammo yordamchi bo'lib yuribman. 5 kun. Siz nimasizlar? Mukarram opa. Mukarram pajon. Samarqandni qayerdansizlar? Gulbahor. Mikrorayondami? Mikrorayondasizlar. Mahallasidan. Xo'p. Nima muammo bo'ldi sizlarda? Uy-joy. Uy-joy bo'yicha? O'shaning uchun 39 yoshga kirib o'tiribsizmi? Uy-joy faqat muammosi bo'ldi. Ha, endi ko'p nima janjal bo'ldi. Nima janjal bo'ldi? Shu uy-joyni ustida shuncha turmushga ikkinchi qolmadim-da, shunday bo'ldi. Va shunda gulday qizni bitta uy-joy uchun nobud qilishyapti, nima bo'ladi? Men sovchilarni ham bir xil andiz qaytardim. Ha, aytdim. Amani bu kishi bilanlarda yaxshi. Na jensovet, na mahalla komiteti, na oilasi. Buning taqdiriga umuman qarashmagan. Sabab? Bu yerda sabab bormi o'zi Samarqandda? Ha, bular uyida yashayman desa, mana shu dadasi, bir singlisi bor. Tog'os kelib propiskaga kirib olgan bu hovliga. I onasidan qolgan onasining meros bor, etaj bor. Ha. Na u etajdan beradi haq, na bu yerdan. Ne bermaydi? Endi deganiki, onasini merosi bitta uyni ajratdi ijro. Kelib ajratdi. Ajratgan joyidan tualet, hamom, banyalari butunlay qulflab tashlagan. Tirik jonni o'ldirmoq istaydi bular, bildingizmi? Tug'ilgan joyingiz qayerda sizdi? Shu Samarqandda. Ha, o'sha uyda tug'ilganmisiz? Ana shu yerda. Ha, ha, propiskam o'sha yerda, lekin ota-onangizning uyi bo'lganmi? Ijaradan ham ancha yurdik-ku, shuncha turmushim chiqdi. To'xtang, adashtirib yubormayman. O'sha xonadonda tug'ilgansiz. Ha, ha. O'sha yerda propiskada bo'lgansiz. Ha, propiskam bor. Ota-onangiz ham o'sha yerda bo'lgan. Ha. Endi kim xalaqit beryapti dedi, tog'ayizmi? Shu, dadam tomonidan, ayam tomonidan qarindoshi uyni tortib olmoqchi. To'xtang, gap. Ikkita odam, dadam tomonidan ayam, qarindoshi ajrashgan. Qarindoshlardan ham. Ey, shoshmang. Mumkin emas, bo'lmagan gaplarni gapirmang. Eshitdinglar? Onangizni avlodi hech qachon sizga dushmanlik qilmaydi. O'ldi. Ikkita quloqingizni eshitib oling. Tog'a, otani o'rnini bosadigan odam bo'ladi. Sudga bersangiz, sud chaqiradi. Sen bu yerda propiskada turgan ekansan, bu yerda yashamaysan.
Hamta yaşayan cahin var eken bana korsatılgen. Sen cahin gibi attır. Böyle ki halakı vermedin, süt acırım ki veren sizge. Ben sizge yordam veririm. Hakkı yordam. Fakat sizem kelleyi işletin, benim kellemi işletin kapıramı. Bugün ilan kılın. Ben 40 yaşlı 39'lı kırgen palancı palancı ben. Erteki 45'li kırgen. Samarkand'dan mı, Cizak'tan mı? Benim uyuyacağım var. Ben uyuyamam şu kızga deydiğim olsa siz turmeşke çıkın. Mama yok uyuyuzda. Gelip yaşayırsın şu adamı. Ama şunu bu ayette bir yapmam ben de. Mamuan mı ekire? Şahsi hayat. Siz kadın 40 kütüleyken yerterleseyiz mamuan olur aslında. Onasın tağdır ne muyletti de. Ayaman borlu. Turmuşki çıkaz ile şu kızın hala mamuan az yetiledi. İş o nasıl mı şu nasıl ki? Şu kız turmuşki çık gitse hala nasıl yetiledi o zuzdan. İş o nasıl mı? Orta advokat. Zor advokat eken siz. Turmuşki çıkıp. Kimiz? Cizahkan mı, Samarkan'a mı, Navaya'ya mı, sen turmuşki çıkıp dediğinde Prapsik'den uçmayın. Ana macerada kendi çakır var ki siz hakkınızı alayım ben tutandım. Kaçan bizim sayın. Ruhatta durur inşaatta. Bundan taşkarı hazır, Toktamur'da ki Rana Pan, bizde hazır Özbekistan Kasaba Uyuşmaları Federasyası'da Tunuk'un şuna kanki bir hatun kızlar muamalları boyunca 12-11 rakamı daim işlep durup. Siz şunu bilirsiniz mi Halacan? 12-11, kısa rakam. Eslab qaldingiz mi necha? 12-11. 12-11. Telefon qilardim sizlarga ham. Uyja bo'yicha ular qog'ozni bor edi, mahalla qaraydi, qaramaydi. Umuman mahalla biz qaramaydi bizlarga. Qiynalib ketdi. Damariq mahallasida. Gulbahorjon, qizim, sizdan iltimos. Hamma narsani uyam, joyam, ey, butun dunyo bandalari aslida biz ijarada yashaymiz. To'g'ri. Shunaqa dang'illama uchastkalar qurganlar ham shu bir qarich yerga borib o'tiribdi, mana siz ham o'sha joyga boramiz. Tushundingiz-a? Eng asosiy sizni o'zingiz hayotga kechikyapsiz, qizim. To'g'ri, rahmat. Bir yil yana vaqtingiz bor, yana farzand ko'rishga. Undan keyin juda qiynalasiz. Qo'shnilar majburladi, Muhabbat opa o'zlari yaxshi topib. Ya, yaxshiligi ham qurib ketsin. O'zlari yaxshi erkakka turmushga chiqaradilar dedi. Ana bo'lmasam, Gulbahor, yor-yor dasturiga kelib, murojaat qilib to'g'ri qilgansiz. Singlim, chunki biz mana shu O'zbekistondagi har bitta o'g'ildir, qizdir taqdirga befarq emasmiz. Lekin hozir men bular bilan bitta bog'lanib, asl mohiyatni tushunaylikchi, nima gap ekan o'zi? Hojira opa yaxshimisiz? Yaxshiman. Salomatligingiz yaxshimi opajon? Rahmat, rahmat Hojira opa. Sizga juda bir yaxshi iliq gaplarni eshityapmiz, juda bir ma'ni matrasli, juda bir yaxshi ayol deyishyapti. Faqat bittagina muammoga men tushunmay turibman. Shu Gulbahor Ismoilova degan Samarqanddan keldilar, Damariqdan. 39 yoshli Hojira opa. Bularni uyda o'zi nima muammo? Bu faqat turmushga chiqmayotganingizda asl sababi nima desam, uy mojarosi deyaptilar. Men shu narsaga tushunmay turibman. Hojira opa, bitta aniqlik kiritib bering. Men Muhabbat Hamroyevaman, yor-yor dasturini boshlovchisiman. Bularda kelishmovchilik uy-joy masalasi bo'yicha bu mahalla tomonidan bir necha bor bularni yarashtirib qo'ydik. Bir necha bor uylarga kirsatib qo'ydik. Bularda hech bir biri bilan kelishmaydi bular bir-biri. Onay qizlar. O'zim borib, 2-3 ta nadosga borib, bularni ishini hal qilaman deb borganimda, ishi hal bo'lay deganda bu mana shu Gulbahorning onasi sudga berib o'sha tog'osini seksiyasi bor ekan, ikki xonalikmi, uch xonalik bilmadi. O'shani bir xonasini bular sud orqali bir xonasini olgan. Aha. Endi o'sha kichkina tog'osi bilan na prinsip qilib bu hovlidan chiqmay turibdi o'sha tog'osi. Ana shu mojarolarda biladi. Ana. Tushunarli. Hojira opa, demak, hozir siz men shu yor-yor dasturida butun bizning muxlislarimiz hammasi eshitib turibdi. Biz sizni to'g'ridan to'g'ri uladik. Va siz bizga aniqlik kiritganingiz uchun rahmat deymiz. Shu qizni tezroq turmushga chiqarsak, hammasi yaxshilik yo'liga bo'lib ketarmikan? Nima deysiz opa? Endi yoshingiz katta inson bo'lsangiz kerak, Hojira opa. Qarang, biz kechirasiz, biz bir necha bor bular qiz juda yaxshi aqlli qiz edi. Shu. Bir necha bor biz sochi yuvordiklar o'yiga. Bilmadim, nima uchun onasi rad javobni berib olgan. Tushunarli. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat sizga. Xo'p, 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 xo'p. Muhabbat xon. Labbay. Men Behzod ketdi savol bermoqchi edim. Ha. Behzod. Mana misol uchun sen 40 yoshdasan hozirda. Xo'p. 40 yoshdasan, faras qilaylik. Xo'p. Shunaqa mojarosi bo'lsa uylanamidingiz? Opchib ketardim-a. Ay, yashang. Yashang. 10-0.
Yo'q deyishni kutdim. Turmushga chiqib ketsang, u ham kerak emas. Joy ham kerak emas. Hoy ham kerak emas. To'ppa to'g'ri. Hech kim kerak emas. Bu tomonlama to'g'ri. Hozir ko'ryapsizmi, Hojir opa nima deyapti? O'zi yaxshi qiz deyapti. Bu mahallani raisdan bunaqa nomni nimani olish bahona, bu juda yaxshi narsa. O'zingiz ham aqlli qizga o'xshayapsiz. To'xtamirtaga bir ish qilamizmi? Ha. Shu yodingizdami? Bitta qaysidir sonda qatnashgan Dilmurod Qurbonov degan bir yigitimiz bo'lardi. Toshkent viloyatidan edi-da, ajrashgandi. Siz mabodo ajrashgan bo'lsa ham turmushga chiqmaysizmi? Bolasi nechta endi uni? Bolasi yo'q. Bolasi bo'lmasa yaxshi. To'xtab turing, hozir chaqiramiz. Men hozir ruxsat bermayotgandim, chunki u o'ylanish uchun har hafta kelyapti lekin. Dilmurodjon, studiyadamisiz? Qani kelingchi, mana. Dilmurodjon Qurbonov 31 yoshda Toshkent viloyati Chirchiq shahridan ikki marotaba oila qurib ajrashgan, farzandi yo'q, ustachilik qiladi. Ota-onangizni yuzlarida tabassumni ko'rsangiz, bilingki, siz eng baxtli farzandsiz degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak ayoli eng avvalo ota-onasini, turmush o'rtog'ini hurmat qiladigan shirin so'z inson bo'lishini istaydi. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Gaplarimizni eshitib o'tiribsizmi? Ha, eshitib o'tiraman. Yugurib kelishingizni qarang. Xo'p, Dilmurodjon, nimagadir shu qizni taqdiri shu bilan emasmikin deb turibmizda. Nima deysiz? Ko'rish kerak, gaplashish kerak. Bir gaplashib kela qolinglar. Gaplashib kelinglar. Gaplashdik o'zi yani. Gulbahorjon, boring, gaplashib keling, xolajon siz qo'shib turing. Boring Gulbahor. Xolajon, mana yoshingiz ulug'. O'zingiz hayotingiz qanaqa bo'lgan o'zi? Men ham hayotimni og'ir yashaganman, 4 ta farzand katta qilganman. Nevaralar bo. Er qayerda? Erni sotib yubordi. Ya? Odam savdosi bilan shug'lanasiz. Yo, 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 yo. Erni sotib yubordim deb. Sotib pulni boshqa yerga yedirib olgan bo'lsa. Ya, to'xtab turing. Hozir-hozirga mayli. Hayotim yaxshi mana. Ya, to'xtab turing. Turmush o'rtog'ingiz qayerda? Endi uylangan ketganda. Men Turkiyada 10 yil ishladim. Atashab ketganingizdan keyin o'ylanadi-da, o'tiradi. O'ylansin, farqi yo'q. Hayotim yaxshi, bitib ishladim men bilan. Yo'q, opa. Sizning o'zingiz nechta qizlaringiz? 2 ta. 2 ta? Jami 4 ta farzandim dedingiz. 3 ta qizlarim edi. Opajon. Yo, shuni vaqtida turmushga berdim. Ana endi ularni uyli joyli qildingiz, bitta o'zingiz qolib ketdingiz-da hozir. Qolib ketganim yo'q. Nima qilyapsiz? Nevaralar bor, kelinlar bor. Gapirib, gapirib, kulib, hozir ichlaringiz yig'layapti. Opajon, hozir ketmay turing, bo'lmasa yoshlarimiz qani kelinglarchi? Gulbahorjon, kelinglar. 91 yil ekanda. To'g'ri kelmayapti-da. Nima qilib bular sinagan? Yosh. Men o'zim qatori bo'lsa aytatinish 45 yoshgacha. A bu odamni o'zi sizga aytyapti-ku. Bu o'zi aytyapti, o'ylanaman deyapti. Yoshingiz bir kam 40, o'ylab ko'ring Gulbahor. Xo'p, dasturni oxirigacha opa ruxsat beramiz, yana bir o'ylashadi. Xo'p, Dilmurodjon. Chiqinglar, marhamat bo'lmasam gaplashib turinglar. Ungacha esa biz sizga Beretta tekstil mahsulotlaridan biz taqdim etamiz. Ketmay turasizlar, hozir dasturni oxirigacha yana bir gaplashib olinglar. Biz shoshirtirmaymiz, xo'pmi? Chunki bir marta bejirib shoshirdik. Bir joyga qo'yinglar, biz muammoni 3 ta qilib qo'ymaylik. So'ramang. Demak, taqdirlar, muammolar, oila qurish va albatta uning yo'lidagi to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi Zo'rtova telekanalining yor-yor dasturi efirda ekanligini eslatib o'tamiz azizlar. Biz esa yana bir kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz, marhamat keling. Diana Ziyayeva 27 yoshda Toshkent shahri Yashnobod tumanidan turmushga chiqmagan, hozirgi kunda kol markazida operator bo'lib ishlaydi. O'tgan ish o'tib ketdi, uni eslashdan hech qanday foyda yo'q degan so'zlarni hayotdagi shior deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i ayolini, oilasini qadriga yetadigan iymonli inson bo'lishini istaydi. Yaxshimisizlar? Kimni olib keldingiz? Nima sabab? Gapirib bering. Qizimni olib keldim. 2 ta qizim bor. Katta qizimni turmushga berdim yaqinda. Endi qizimga navbat, Xudo xohlasa. Toshkent shahri qayerdansizlar? Yashnobod tumanidan. Yashnoboddanmi? Ha, ha. Nimaga aynan Diana deb ism qo'ygansiz? Adajon qo'ygan. Adajon? Ha, Adajon tushmagur. Diana degan shu urush qo'shnilaringiz bo'lmaganmi deb ish qilib? Shunaqa bo'lgan. O'zgartiray dedik endi. Juda chiroyli ismi. Lekin-chi, so'raganimizda. Ranappa, shu ayol menga yoqdi. Qarang. Adajonisi qo'yganlar Diana deb. Tagini qavlab topmaysizmi dedi-yu.
Kulib, bana şuna yengiş kerek. Kızım hali call markazını düşünmedim ben. Call center, operator. Mesela sizge dispatcherskiydan telefon kılıp, o bu savollarınız bosa, ya ki nima gadir tushunmaydigan bosiz, telefon kılıp, robot gapiradi-ku. Robot tonigan odam. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, shu. Mana shu call center deyiladi. Kompyuter yaxshi bilasiz. Ay, albatta. Ha. Diyanaxon, assalom. O'zingiz hayotda nimalarni yaxshi ko'rasiz? Ko'proq dam olish. Dam olishmi? Tabiat qo'ynida, aynansiz, toza havo, suvlar bo'lsa. Romantik. Aha, yo, o'z she'r ham yozadimi bu qiz? Yo'q. She'r yozmaydimi hech qilib? O'qiydi. To'qiyman. To'qish, tikish. Ha, o'sha ham ijodda. Ijod. To'qish, tikish. Nervingiz chiqqan paytingiz, jahlingiz chiqqan paytda to'qisangiz, miyangiz dam oladi. Ana. Miyani dam oltiradigan eng zo'r narsa, eng zo'r dam. Men aytdim, Ranapam nima uchun qaramaskanlar? Ha. To'qish. Sirizni aytmaysiz, baribir bir biz oldik. Mana ana biz birib oldik. Azizlar, Rano Jo'rayevani. Har doim shunaqa yosh, xushbichim, chiroyli ko'rinishni asosiy siri to'qishda ekan. Men bugun borib sizga shogird tushaman. Endi qizim, sovchilar endi boshlagandir kelishi. Hali ham kelyapti. Siz qaysi qanaqangi yigitlarni orzu qilasiz o'zingiz? Kimga aytmasdan, onasiga ham aytmaydi bir xilla. Birinchi bo'lib niyat qiladiganim uyim joyim desin deyman. Uylanib, uyni olib kelib tashab, o'zi ko'chada yurgandan ko'ra lucha uyim joyim desin. Hozirgi qizlar orzu havas qiladi, mashinasi bormi? Qatta ishlaydi, oyligi qancha ekan? Ertaga meni boqa oladimi yo'qmi? Kim menga ham bitta mashina berib qolarmikin? Menga mashina kerak emas. Deydiganlar bo'ladi. Orzu havas deb yaman. To'xtab turing, to'g'ri zo'r gap gapirdi. Nima dedingiz? Menga mashina kerak emas. Nimaga endi sizga mashina? Men haydamayman mashina. Iltimos, azizlar. Kerak emas. Kerak kitobini oladiganlarni chaqirib beringlar, yoriyo dasturiga. Iltimos, birinchi marotaba shu qiz shunaqa dedi. Menga mashina kerak. Menga mashinasi ham shunaqasi kerak emas. To'g'ri, bir ikki marta bo'lgan, lekin menga kerak emas. Lichno o'zimga masalan Hozir siz aytyapsiz-ku, orzu qiladi, olib bersin. Qizim, shunaqa deysiz-ku. Ya, hozir aytasiz shu gapni. Yo, mashina qaytasiz. Bizi xotin ham boshida shunaqa degan. Ha, uch yil o'tganda qo'lim singanmi mani, men mashina qayda olmaymanmi degan. Mayli, mashina olib bersin, to'qiydigan tayyor mashinka bor. Ana shunaqa mashina. Ya, endi to'qiydigan mashinani olasiz, kir mashinani olasiz, buni olasiz deb, nariga chiqsa to'ray oligi deysiz-ku. Barbet o'rasiz. Yo'q, bor. Masalan, menim o'zimni kelinim bor, Anapa, Dirsora kelinim. Shu hammasi duo qilayotganda, ilohim eringiz boy-boyvachcha bo'lsin desa, yo'q, kerak emas deydi. Ha desa, atrofda ayollar o'ralashib qoladi. Shu o'rta hol bo'laylik deb qo'yadi. Voy, unaqa demang deymiz biz. Mani kelinim. Shunaqa, ha. Ey, azamat sag'al ossin, nima bo'ldi desam, yo'q, ozmasinlar. Ha, kimdir ilib ketadi deydi. Bundan tashqarisi ham bor-da, masalan, toparman, tutarman yer bo'lsa, mashinasi bo'lsa. Ha. Endi bola chaqa bo'ladi-ku. Ha. Ikkita uchta bo'lgandan keyin, adasi mana kiyintirdim, bog'chiga olib keta qoling. Adasi kiyintirdim, qaytib tashlab keta qoling. Men yana bitta sparka bera qali o'zingiz tashlaysiz. Har kuni yezib odilar, ishga kecha qolib ketaman. Mayli, endi mashina olib bersin nima bo'ladi? To'xtamiz. Yaxshi bo'lamiz, bu tushuncha. Lekin, yo, men va'da qilganman, yor-yorga chiqib mashina yuyaman deb. Bilmadim. Unaqasi. Ammo Sayyoraxon, shunaqa qizni tarbiyalab, voyaga yetkazganingiz uchun shundoq kimligi yuzidan aytib turibdi buni. To'g'rimi aka? Men shaxsan to'g'risi yor-yo dasturga mana shunday qizlarimiz kelganda, Sayyorajon, ishonasizmi? Butun vujudim bilan yayrab ketdi. Nimaga yig'layapsiz? A? Rahmat eshitganingizgami? Yo'q, ishonasizmi, yo'qmi? Hozir mani qalbim, vujudim yayrab ketdi shunaqa qizni kelganiga. Endi bitta narsa. Men hozir quvonayotganim kuni kecha bitta voqeani sizlarga aytib beraman. Bekzojon, bir yigit oddiy mashinani arendaga olibdi. Mana shu eski mashinangizni shundoq berib turing, keyingi mahallaga o'tib kelaman debdi. Mayli, oling debdi. Shundoq eski mashinada borib chiqing, men keldim debdi. Shundoq boribdi-da eski mashinani shundoq ko'rib qiz, shundoq yugurib chiqib ketib, bunday qarabdi-da. Assalomu alaykum desa, ha, keling desa, yo'q, vaqtim yo'q debdi-da, qaytib kirib ketibdi. Endi o'sha o'g'il bola menga uyimga kelib aytib ketyapti, Muhammad opa. Shuni deydi, ayting deydi, efirda deydi. Mana deydi, mani mashinam deyapti. Mashinasi eng so'nggi rusumdagi Kia avtomobilini haydab yuribdi.
Sınav ko'rganda, sınav ko'rdim. Menga debdi, unaqa sinovimdan o'tmagan qizga men nima o'ylanaman debdi. Yaxshi ham shu ishni qildim debdi. Agar u meni yaxshi ko'rganida edi deydi To'xtamurod aka. Oddiygina mashina bo'lsa ham assalomu alaykum. Hali xudo xolasi zo'r mashina olamiz a, desa deydi. Men deydi butun dunyoyimni bermoqchi edim. Bitta bitta o'g'il edim debdi. Mana. Rahmat Sayyorajon. Sovuç kutdingizmi? Ha, kutdim. Men qoyil qoldim. Qizingizni mana ochiq oydin olib kelganingizga. Bilasizmi, bizani ko'rsatuvimiz shunaqaki, ochiq oydin hamma qizlar haqida, oila haqida, sharoitingiz haqida gapirib beramiz, to'g'rimi? Bu yerga kelib, to'g'ri qilganingiz, shunda uyalmasdan, tortinmasdan, ko'chada mana mahalladan, qo'ni-qo'shnilardan masalan. Juda ham yaxshi qilibsiz. Biza betta shu bizni farzandlarimiz vaqt topsin. O'z juftini topsin deymiz. Ochiq oydin hammani oldida. O'z ko'rib turibsiz, mana tayyorgarlisiz. Tilagim sabr ilohim ay. Qanaqa asabgarchilik ko'rib turibman. Men rahmat sizlarga. Olib kelganingizga qo'rqmasdan, uyalmasdan. Endi farzandim uchun albatta. Faqat Sayyorajon, bitta narsa. Yig'laganingiz sababini ayting. Xursandchiligimdan sizni ko'rganim uchun. Otamni ko'rganday bo'ldim. Otam ham o'tib ketgan. Ana. To'xtamurod odamimiz bilan qachon uchrashamiz deb shu kunga kelgan ekan Muhabbat opajon. Farzandim uchun bahonasida mana sizlarni ham ko'rib xursandchiligimga o'xshaydilarmi? O'xshaydi. Mana shu qizni olib kelibchi, juda to'g'ri yo'l tutganingizni men sizga isbotlab beraman. Hozir bu yerni o'zida qizingiz qolmaydi birinchidan, ikkinchidan chiqqandan keyin eh deydiganlar qancha, attang shunday chiroyli qiz ekan deganlar qancha. Noto'g'ri aytmayapmanmi Bekzodjon? Qo'shilaman, fikrga qo'shilaman. Albatta, albatta, oilalari bilan birga kelibdi. Savolingiz bormi? O'zingizni tasavvuringizdagi inson qanday bo'lishi kerak o'zini fikrimi? Inson mana juft halol erim, shunaqa shunaqa bo'lishi kerak deb inson o'zi fikrlaydi. Men tasavvurimdagi odam mandan-da ko'proq ibodatli bo'lishi, insofliroq, oqibatli bo'lishi, mehribon bo'ladi. Mandan-da ko'proq Man unchalik mehribon emasman masalan. Bu narsa dilimda bu anaqa bo'lsa, qanaqadir nimandir his qilayotgan bo'lsam, men birdaniga eta olmayman. Ancha vaqt saqlab yurib, keyin etmasam yoki anaqa o'zimni tutishimdan, gap-so'zimdan bilmasa, uncha odam bila olmaydi. U odam unaqa skriti bo'lishini xohlamayman. Mendan shunaqa odamni duo qilib so'rayman. Endi siz ham shunaqamisiz? Mendagi xuddi shunaqa holat. Men ham anu sirli insonlarni ko'rsam, o'zimni dunyoimdan chiqarishga harakat qilaman. Uni siri bor qanaqadir. O'zini anaqasi bor deb o'ylaymanda, u bilan ishim bo'lmaydi, opa. Bilan aloqa qilmay qo'yamanda, mard bo'lib keldikmi? Mardlarcha o'tiraylik, gaplashaylik, suhbatlashaylik. Boricha yetsin, sharoitim naqa, sharoitim naqa. Men sharoitiga qarab inson. Yaxshi, yaxshi. Hayot quradi-da, albatta. Xo'sh, bo'lmasa, Diana xonga biz sovg'amizni beramiz, Ranapa. Men o'zim shunaqa yaxshi ko'rib qoldim shu qizni. Jiddiy ham avrasi toza qiz ekan. Ketmasdan oldin bitta savol bermoqchi edim. Endi rosa maqtab yubordik-da bu. Xo'sh. Ko'rinishini ham, ishlarini ham hammasi. Taomga qandaysiz? Oshxonada qanday qizsiz? Yaxshi ko'rasizmi ovqat qilishni? Ikkinchi ovqatlarga yaxshi. Xamir ovqatlarga. O'zimiz o'zbek xamir ovqatlari. Xonim chichvara manti deysiz. Somsachi. Yaxshi. Yo'q, to'xtang. Lag'mon cho'zishni bilasizmi? Ha? O'zimiz ham uzilib ketmasligi uchun nima qilish kerak? Yog'lash kerak. Albatta o'sha yog'laganda, cho'zilganda yaxshi yoyiladi deb titilmasligi uchun boshqasi uchun. Solinganda ham titilmaydi-da. To'xtamurod aka, nima gap? Bezod, anqay o'tirsang ketib qoladi. Degan ekan bu bola. Anqay o'tirsang ketib qoladi. Shundan hammasini bilib, anglab kuzatib turibman o'zim ham. Ma'qul bo'ldimi? Ma'qul kelishga ma'qul keldi. Masalan, bizlarni gaplashasizmi? Rostman eting, ma'qul keldi. Yo, rostdan ham yuragingiz jiz etdimi mana shu yer? Hozir ko'rsatuv uchun aytmang. Yo'q, ko'rsatuv uchun ham aytaman. Yo'q, aytaman. Bunaqasi bizda 2 yilda 10 marta bo'lganmi, 15 marta bo'lganmi? Bilmayman, lekin bunaqa to'g'ri keladigan bo'lmagan. Bekzod, lekin yaxshi qilsak, boring gaplashib chiqing, boring. Kuyovga ham, kelinga ham mos. Boring gaplashib chiqing. Gaplashib ko'r. Xo'sh, qizlarimizdan biz iltimos qilamiz, Diana xonni bo'lmasam Bekzodjon bilan uchrashtirishlarini, chunki
Azizler, nimalardandir darak dili hojatlar, hojonalar, dasturimizga xayrixoh bo'lgan yaxshilar, o'zim o'rgilaysizlardan. Bizlarni tomosha qilayotgan diydaringiz aslo dard ko'rmasin. Ilohim, duolaringiz ijobat bo'lsin. Keling ilohim, mana shu go'shangada bugun yana bir baxtli oila tuzilsin deganlar duoda bo'linglar. Biz esa ungacha Ranapam, marhamat ustoz, xulosalab turaylik. Bugun juda yaxshi yoshlar keldi. Gulbahor aytsak, endi Gulbahor hozir qo'lida. Yo'q, men Gulbahorga achinib ketdim. Bir ham yaxshi qiz o'zi. Bir ham yaxshi qiz. Chiroyli. Yaxshi qiz. Yaxshi qiz, aqlli. Ishqi baxti ochilsin. Qapasanda turgan bo'lsa deb chiroyli qush kelib kiraman desa-da, qapasga. He. Egasi shut tuzi. Ha. Bo'lmaydi. Shundan chatog'i yo'q-da. Shundan chatog'i yo'q. Bunga baxti chopib turdi senga, nima? Bir yaş katta bir yaş kisinden baktın o aldığında bassa baktı, buldu de. Baktı çöp durup durdu. Lekin ki bilersin Dilmurat'tan yaman bala emezdi. Doğru bala. Bu yoruk alamda bir amir hatta ki tiken kırmaydı de tanaga. Şu bugün geçilene kelgeni, şu bugün geçilene uçuruşayetkeni beyciz emezdi Tohtamurat'a. Elbette, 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 elbette. Ne haklısı acaba emez. Azizler bu yor yor göçengesde bir emez. İki talep yor yorlar yengresi. İlahım. Biz elbette maksadımız yetken buladık. Ona Uzbekistanımız ise yine iki de ailege boygen bulardı de. Xo'sh, har galgidek dastur so'ngida hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, Beleta tekstil mahsulotlariga va albatta Validam liboslar do'koniga, shuningdek ko'rinish uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va shu bugun dasturimizda qatnashgan yoshlarni chaqiramiz azizlar. Men ishonamaslarga duolar qilib qo'ydinglar, o'zim o'rgilaysizlardan hozir. Hech kimga aytmaymiz. O'rgangan, chiqqan, tushdi, guldir, ko'p. Abdullani uylantiramiz. Qani marhamat kelinglar yoshlar. Gulbahorjon kelinglar, Dilmurod kelinglar. Xo'sh, birinchi bo'lib Gulbahorxondan eshitamiz. O'ylab ko'ramanda. Endi. Yo, yaxshilab o'ylab ko'ring. 39 yoshda kutib o'tirmang, iltimos. Yo, bola, ishqat kimdan so'rash kerak emas, ha? O'zing o'zing javob qilasan, ha? O'zingizmi? Ha? Ay, nima qilib qo'yding deydigan hech kim yo'q orqada. Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Dilmurodjon, hayotingizni o'zingiz albatta. O'z xalqingizga, yashang. Farzandli bo'lishim kerak mana. Ana, yashashim kerak. Ana, aqlli bola. Xo'p. Shu qiz yoqdimi sizga? Yoqdi. Ishonasizmi? Bilmadim. Bilmadim. Men uzr so'rayman. Mana shu Gulbahor, bir umr sizni mana shu bola sizlaydi lekin. Men sizni. No, yolg'on emasmi? Sizdimi hozir ham aytdim sizdiman. Ana. Gulbahor xon, men bitta gapiray bo'ldi, boshqa gapirmayman. Odamzotda xato bir marta bo'ladi. Yashang. Ikki marta bo'ladi. Esdan chiqmaydigan, umrbod qoladigan xato bo'ladi. Ben hatta sizler çıkıp etken dedim ki, eğer Gulbahor şu bugün oylayıp göremem, oynayıp göremem dese umurbat esle yürürken ahirki hatası buladı. Hiç kimin zorlaş yok. Kongliyiz ne madde yaptı, ahirki yap biz neyden buldu? Ha, şimdi var tek iş gireydi, şimdi yaşım ama uzun uttu. Kudaga şükürü. Ha, şimdi yokam, şimdi bu mayda da şimdi yaşayamaz ama. Kudaga şükür, aklı var iken toktamadıkken ben aqliga ishonmadim lekin. Endi yosh qiz emasman. Xudoga shukr. Gulbahorjon. Kelajak o'ylaydi. Yomon bola o'xshamayapti. Va juda ham yaxshi bola. Yaxshi o'xshaydi. Yashang. Biz yomonni aytamizmi siz? Ikki martalab yaxshi bola. Dilmurodjon, shu ko'rganda ko'r yuragingiz jizzatdimi? Ha, boya sraz kelganda gaplashdim. Chiqasizmi Xo'sh, Bekzodjon, sizlarga o'tamiz. Yaxshi bo'ldi. Ranapa, marhamat. Diyanaxon. Ha, Diyanaxon, sizda nima bo'ldi endi, qani? Men uzoqqa tayanmayman. Turmushga chiqadigan bo'lsam ham, iloji boricha yaqin atrof bo'lsa, chunki men ham turmushga chiqib ketsam, onam bitta o'zlari qoladi. Iloji bo'lsa, Toshkentni o'zidan bo'lsa, yaxshi bo'lardi. Mayli, endi har bitta insonni o'zini albatta shaxsiy fikri, xohishi, ko'ngliga qaraymiz biz, qizim. Mayli. Bekzodjon, shunaqa fikrda qoldinglar, ha, demak. Lekin menga farqi yo'q. Vodiy bo'ladimi, viloyat bo'ladimi, muhimi yashayman deyish kerak-da, muhimi yashayman deb hayot qiladigani. Omon bo'l bo'lmasa. Buvingga aytib qo'ygin, o'zlariga boshqa kelin topsinlar. Rozimasmisan? Yo'q. Xo'p, bo'lmasam, biz hozir sizlarga javob beramiz. Sog' bo'ling, Diyanaxon. Vaqtingiz ochilsin, ilohim, omon bo'ling. Bekzodjon,
Bo'lmasa sizga ham javob beramiz. Sog' bo'ling. Ilohim tez kunlar ichida baxtingiz ochilsin. Men aniq ishonib aytaman ijodiy guruhimiz bilan. Sog' bo'ling. Albatta, mana rahmat sizlarga. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Ishingizga omad. Sizga ham omad. Sizga ham baxtingiz ochilsin, ilohim. Rana opa. Eshitaman. Bitta narsa qilaylik, To'xtamurod aka. Biz hozir bularni har tomonlama o'ylab ko'rib, u bitta matkani aytib yuborish narsa. Keling, bular aniq tiniq qilib to'y bo'lgandan keyin mana hozir guruhga yozib yotishibdi. Muhabbat opa to'yimiz bo'ldi. To'yimiz bo'ldi, men bugun ham tashladim guruhga. Agar mabodo shu fikrga kelsanglar, keyin bizga e'lon qilinglar, xo'pmi? Ungacha esa qo'rqib qoldim men, to'g'risi. Mayli, sizlarga ham bo'lmasa javob beramiz, sog' bo'linglar. Uchrashgandan bir kelib ketinglar to'ydan oldin. Ha, ya, albatta. Matkani eshitib ketasizlar. Albatta, albatta. Sog' bo'ling. Bahor, albatta. Albatta keling. Rozi bo'lganingizdan keyin kelamiz. Albatta, rozi bo'lgandan keyin kelasizlar. Uy joy bor, deymi? Albatta kelib aytib ketinglar. Uy joy bor, hamma narsa bor. Baxtli bo'lib ketardingiz. Mayli, sog' bo'linglar, yaxshi bo'linglar. Xo'p, Imrojon, sizda telefonlar bor. Albatta e'lon qilib, shu qizni o'sha g'urbat joydan olib chiqib keting. Ana. Xo'p, azizlar, biz ancha muncha narsani sezib turibmiz. Xudo xolasa har ikkalasi ham taqdiri o'xshab ketadi, qarab turing. Yana Alloh bilguchi. Rana opa nima deysiz? Men aytmoqchimanki, bu Gulbahor ezilgan qizda mana shu yillar davomida. Shuning uchun bir xulosaga kelish juda qiyin. Lekin men Ziyonaga qoyil qolmaganim, bu qizlarchi mana nechta qiz kelyapti-da, To'xtamurod. Onam bitta o'z qolib ketadi, onam bilan yashayman deb 30 dan oshib ketishyapti, 40 ga yaqinlashib qolishyapti. Men onani tashlab ketgin deyotganim yo'q. Lekin oilani ham, kelajagini ham o'ylash kerak. Men bo'lganimda aytardimki, Diana amaga turmushga chiqqanda, ha? Uning ota-onasi bor ekan uyda. Avval bir hafta ham turadi, 3 kun onangni oldiga ham kelib ketaver, yolg'iz bo'lsa nima qildi? Yo'q, men kelib, to'g'ridan olib kelganda 8 ta somsani olib kelib, birga o'tirib yeb ichib, mana xotin onangni oldiga olib ketib, qayerga borasan? Bo'ladi, hamma narsa o'tib ketadigan narsa yo'q. Albatta, albatta. Qilsa bo'ladigan ishlar. So'ramang. Bu yorug' olamda hech kimni ikkinchi bir insonga bog'lab qo'ygan emas. Albatta, sayyorani o'ziga ham qaraydigan bir yaqinlardan, qarindoshlardan bittasi kelardi-da. Ana ertangdan keyin nevarasi bo'lardi, bironta nevarasini berib, hamma narsa yaxshi bo'lib ketardi-da. Kim biladi deysiz endi. Mayli azizlar, nima bo'lgan taqdirda ham ilohim hech bir inson o'zini taqdir yo'lida, baxt yo'lida adashmasin deb sizlar bilan ko'p kelmas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Xayr. Keyingi ko'rsatuvlarda yana didor uchrashaylik. Salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Didorlashguncha.